sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olish hamda harakat ishtirokchilari tomonidan yo'l harakat qoidalariga rioya etishni ta'minlash maqsadida yo'l harakat xavfsizligi tizimida muntazam ravishda targ'ibot va keng qamrovli profilaktik tadbirlar olib borilmoqda. Xususan Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasining yo'l harakat xavfsizligi xizmati, patrul post xizmati hamda tezkor safarbarlik otryadi tomonidan boshqa huquq-tartibot organlari bilan hamkorlikda Jizzax shahrida haydovchilar o'rtasida nazorat reyd tadbirlari tashkil etildi. Ushbu reydlar davomida aksariyat hollarda transport vositasining old yon oynalarini qoraytirishda, ya'ni tonirovka qilishda belgilangan yorug'lik o'tkazuvchanlik foiziga amal qilmaslik, yo'l patrul xizmat xodimining to'xtash ishorasiga bo'ysunmaslik, me'yoriy hujjatlarsiz transport vositasini boshqarish va boshqa bir qator qo'pol qoida buzarliklar aniqlandi. Bevaqt rusumli davlat raqami 25T110K bo'lgan transport vositasini mahalliy davomida to'xtatib tekshirganimizda old oynalarini ruxsatnomasi bo'lib yorug'lik o'tkazgich tushib 12% aniqlandi. Haydovchiga nisbatan qoidabuzarlik tushuntirilib, vaqtincha jarima maydoniga qo'yilyapti. Sarento harakat davomida to'xtatib tekshirilganda old yon oynalari qoraytirilgani aniqlandi va ko'rika apparatida tekshirilganda 18.5% yorug'lik o'tkazgichligi aniqlandi va haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, transport vositasi vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga olib qo'yilmoqda. Jizzax shahar Sharof-Rashid shoh ko'chasida qora Lacetti rusumli transport vositasi to'xtatib tekshirilganda oldi ikki yon oynasiga me'yordan yuqori qoraytirib olganligi aniqlandi. Ushbu holat bo'yicha vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga olib kelib qo'yildi. Ushbu haydovchi Islom Karimov shoh ko'chasida to'xtatib tekshirilganda tonirovkaga ruxsatnomasi bor, lekin foiz balandligi aniqlandi. Transport vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yildi. Elektronik apparatimiz orqali tekshirganimizda 18-10% yorug'lik o'tkazuvchanligi aniqlandi. Bu haydovchiga nisbatan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, vaqtinchalik saqlab turish uchun jarima maydonchasiga qo'yamiz. Tonirovkasini tekshirish maqsadida to'xtatib tekshirganimizda tonik apparatida foizi talabga javob bermasligi aniqlandi. Holat yuzasidan transport vositasiga tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, jarima maydoniga qo'yildi. Tekshirilganda oldi yon oynalarni ruxsatnomasiz qoraytirilgani aniqlandi va ushbu avtomashina vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi. Mitsubishi avtomashinasi to'xtatib tekshirilganda avtomashinani oldi yon oynalari tonirovkalari tonik apparati tekshirilganda yorug'lik darajasi 30% emas 17.91% darajasi o'tkazishga aniqlandi. Haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksning 126-moddasiga ma'muriy bayonnoma tuzib, jarima maydoniga olib ketish choralari ko'rilmoqda. Avtomashinasi Islom Karimov ko'chasida to'xtatib tekshirilgan avtomashina oldi yon oynalari so'zlaruvchan qoraytirilganligi aniqlanib, me'yoridan ortiq foizi balandligi aniqlandi. Ushbu holat bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga qo'yiladi. Xizmatimizga biriktirilgan tonik apparatida old yon oynalarini yorug'lik o'tkazuvchanligini tekshirganimizda me'yordan ortiqligi aniqlandi. Transport vositasi haydovchisiga ma'muriy javobgarlik kodeksi 126-moddasi bo'yicha chora ko'rilib, vaqtinchalik saqlash maydonchasiga qo'yilmoqda. Jizzax shahar Sharof-Rashid shoh ko'chasida harakat davomida to'xtatganimda to'xtamasa harakatlanib kelyapsiz. Yo'l harakat qoidasi 39-bandini buzib. Sizni qarang, sizni harakatingizda oldinlagini bo'ldi, yopayapman men. Davlat to'xtayapsiz. Harakat davomida hujjatlarni tekshirish maqsadida yozma suyuqlik yordamida to'xtatganimda qonun talabiga bo'ysunmasa to'xtamasa harakatlanib kelyapti. Hurmatli haydovchilar.
Yo'l harakati qoidasi 39-chi bandini buzib. Shu o'rinda barcha harakat ishtirokchilari, jumladan haydovchi, yo'lovchi va piyodalardan bizning hayotimiz xavfsizligini ta'minlashda muhim bo'lgan oddiygina yo'l harakati xavfsizligi qoidalariga amal qilishlarini so'rab qolamiz.